Lekin qizim unaqa kiyinishga ko'nmaydi. Nima qili? Aytingchi. Ko'cha ko'yda hamma shunaqa kiyinyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'rga o'tiruvdilar. Ey sahobalarim dedilar. Axlatxonada o'sgan guldan hazar qilinglar dedilar. Yo Rasululloh, axlatxonada o'sgan gul qanaqa bo'ladi dedilar. O'zi tashqi qiyofada juda go'zal, juda chiroyli. Ko'rsiz, havasiz keladigan qizu, lekin odob axloq ko'rmagan, tarbiya ko'rmagan, sharmi hayo nimaligini bilmagan xonadonda o'sgan qiz dedilar. Agar sizlar uni tashqi qiyofasiga mahliyo bo'lib nikohingizga olsangiz, u beodobligi uchun faqat boshingizga kulfat keltiradi dedilar. Hozir bor bunaqa oilalar. Tashqi qiyofasiga ishonib qo'yib olib, na odob yo'q, na tarbiya yo'q, na sharmi hayo yo'q. O'sha kelin hozir borgan joyda kulfat keltirib, ham ota-onasiga tavqi-la'nat eshitirib yotgan oilalar juda ham